Kartoshkani duxovkada pishirib ko'rgansizmi? Ushbu videodan keyin albatta pishirib ko'rasiz. Qizlar, sizlarni faqat ko'ylak tikish bilan zeriktirib qo'ymaslik maqsadida bugungi videoni oshxonadan boshladim. Kartoshkalarimizni po'stidan ajratib, yuvib tozalab, so'zoq burchakli somoncha shaklida to'g'rab olamiz. To'g'rab olgan kartoshkalarimizni tovog'imizga joylashtirib, ustidan muzday suvni quyib, 5-10 minutga tindirib qo'yamiz. 5-10 minut suvda turgan kartoshkamizni suvini to'kib, kartoshkalarni esa qog'ozli salfetkani ustiga solib, yana ham suvini torttirib olamiz. Suvdan ajragan kartoshkalarimizni esa tovog'imizga solib, ustidan 2 qoshiq o'simlik yog'i, un, tuz, ziravorlardan sepib, yaxshilab aralashtirib, yana 10 minutga qo'yib qo'yamiz. 10 minutdan keyin kartoshkalarimizni duxovka listiga terib chiqib, 115 gradusda duxovkada pishirib olamiz.